assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar navbatdagi darsimizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz gidroliz tuzlar gidrolizi gidroliz o'zi nima gidroliz moddalarning suv bilan reaksiyaga kirishib parchalanishi gidro so'zining ma'nosi suv lizis parchalamoq degan ma'noni bildiradi demak moddalarning suv bilan reaksiyaga kirishib parchalanishiga gidroliz deyiladi endi anorganik moddalardan tuzlar ba'zi galagenli birikmalar nitridlar karbidlar va fosfitlar gidrolizga uchraydi organik moddalardan esa murakkab efirlar yog'lar polisaxaridlar disaxaridlar oqsillar nukleon kislotalar poliefirlar va poliamidlar gidrolizga uchraydi va sizga agar bu so'zlar notanish tuyulayotgan bo'lsa hayron bo'lmang biz buni organika darslarida mukammalroq o'rganamiz ana endi suv bilan boradigan oksidlanish qaytarilish reaksiyalari ya'ni moddalarning oksidlanish darajasi o'zgarishi bilan boradigan oksidlanish qaytarilish reaksiyalari esa gidroliz reaksiyalariga ki, kirmaydi keling ba'ziga gidroliz reaksiyalarini ko'rib chiqamiz masalan kalsiy karbidga suv qo'shadigan bo'lsak suv tarkibidagi OH ni kalsiy o'ziga biriktirib oladi suv tarkibidagi vodorodni esa uglerod o'ziga biriktirib oladi bu yerda moddalarning yuksalish darajalari o'zgarmaganligi uchun bu reaksiya gidroliz reaksiyasiga kiradi ana endi alyuminiy karbidning suv bilan reaksiyasidan alyuminiy gidroksid bilan metal hosil bo'ladi bu reaksiya ham gidroliz reaksiyasiga misol bo'ladi kalsiy fosfitning suv bilan reaksiyasidan kalsiy gidroksid hamda fosfin hosil bo'ladi bu reaksiya ham gidroliz reaksiyasiga kiradi kalsiy nitriddan suv bilan reaksiyasidan kalsiy gidroksid hamda ammiak hosil bo'ladi fosfor uch xloriddan fosfit kislota hamda vodorod xlorid hosil bo'ladi fosfor besh xloriddan fosfat kislota hamda vodorod xlorid hosil bo'ladi kremniy tetraxloriddan esa suv bilan reaksiyasidan silikat kislota hamda vodorod xlard hosil bo'ladi bilamizki silikat kislota barqaror bo'lmagan kislota ba'zida parchalanib ketadi kremiy tiroksidi hamda suvga yoki silikat kislotani o'zi ham cho'kma bo'lib tushib qoladi ana endi tuzlar gidrolizlanishi uchun ikkita shartga javob berish kerak ya'ni ikkita qoidaga bo'ysunish kerak birinchisi tuz suvda erishi kerak ikkinchisi hosil bo'lgan metall yoki kislota qoldig'i ioni vodorod yoki OH ioni bilan bog'lanib su, ya'ni suvda eritganimizda birinchi sharti bajarildi suvda eridi endi tuzlar suvda eriganda dissossiyalarga uchraydi biz oldingi darsda gaplashdik a shu dissossiyaga uchragan metall yoki kislota qoldig'i suv ham dissossiyaga uchraydi pH mavzusida gaplashdik shu suvning dissotsiyaga uchrashidan hosil bo'lgan vodorod yoki OH ionlaridan qaysidir birini o'ziga biriktirib kuchsiz elektrolit yoki umuman noelektrolit modda hosil qilish kerak demak ikkita shart bajarilishi kerak birinchi sharti tuz suvda erishi kerak ikkinchisi hosil bo'lgan metal yoki kislota qoldig'i yollari suvning dissesiaa hosil bo'lgan vodorod yoki ohash yo'llarini o'ziga biriktirib kuchsiz elektrolit yoki noelektrolit bo'lgan moddani hosil qilish kerak buning uchun metal kuchsiz asosdan yoki bo'lmasa kislota qoldig'i kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan bo'lishi kerak demak biz kuchli asos deganda nimalar qaysi moddalarni tushunishimiz kerak Tushunishimiz kerak. kuchli asos deganda litiy gidroksid natriy gidroksid kaliy gidroksid rubidiy hamda seziy gidroksidlarini tushunishimiz kerak bular kuchli asoslar yoki bo'lmasa kalsiy gidroksid sronsi gidroksid bariy gidroksid bular ichqori yer metallarining gidroksidlari bularni biz kuchli asos deb tasavvur qilishimiz kerak tushunishimiz kerak va bundan boshqa istalgan asoslarni kuchsiz asos sifatida olishimiz mumkin ana endi kuchli kislotalar sifatida esa sulfat kislota nitrat kislota xlorid bromid, yodid kislotalar permanganat kislota manganat kislota dixromat xromat kislota hamda dixromat kislotalar hamda perxlorat kislota hamda xlorat kislotalarni biz kuchli kislotalar sifatida olamiz qolgan istalgan kislotalarni kuchsiz kislotalar deb olsak bo'ladi ana endi biz bilamizki tuzlar asoslar va kislotalarning ta'sirlashuvidan hosil bo'ladi ko'pincha va tuz tarkibida doim metal va kislota qoldig'i bo'ladi shu metallar doim asosning asosdan kelib chiqqan kislota qoldig'i esa kislotadan qolgan deb qaraydigan bo'lsak tuzlarni shu guruh xususiyatiga qarab to'rtta guruhga ajratsak bo'ladi birinchisi kuchli asosdan hosil bo'lgan metall hamda kuchli kislotadan hosil bo'lgan kislota qoldig'i masalan natriy gidroksid bu yerda kuchlilarni ichida bor e, xlorid kislota ham kuchlilar ichida bor ikkalasi ham kuchli bo'lganligi uchun kuchli asos hamda kuchli kislota qoldig'idan tashkil topgan tuz sifatida qaraymiz ikkinchisi kuchli asos hamda kuchsiz kislota masalan kuchli asos bu yerda bor karbonat kislota esa kuchli kislotalarning ichida yo'q demak kuchli hamda kuchsizlar. uchinchisi kuchsiz asos va kuchli kislota ruh xlorid ruh qarasak mana yani, ammoni bu kuchli asoslarning ichida yo'q shuning uchun kuchsiz asosdan hosil bo'lgan deb qarayapmiz xlorid qoldiq esa kuchli kislotalar qatorida borligi uchun kuchsiz asos kuchli kislotani tashkil topgan tuz va oxirgi turimiz kuchsiz asos kuchsiz kislota ya'ni ammoniy blamiz, karbonat ammoniyni qaradigan bo'lsak bu yerda yo'q ammuniy bilamiz kuchsiz asos karbonat kislota esa kuchsiz kislota ikkovidan tashkil topgan bo'lsa kuchsiz kislotaligini mana bu yerga qarab turib bu yerda yo'qmi demak kuchsiz kuchsiz kislotadan tashkil topgan tuz demak tuzlarni to'rtta guruhga ajratib oldik va endi bularning har birini gidrolizlanish reaksiyasini ko'rib chiqamiz demak tuzlarni gidrolizi alohida bir bo'lim sifatida qarab ko'rib chiqyapti har birini masalan birinchi kuchli asos va kuchli kislotadan tashkil topgan ya'ni natriy xlorid tuzini suvda eritamiz suvda eritsak u gidrolizga uchraydimi yo'qmi degan savolga birgalikda javob beramiz endi suv dissossiyaga uchragan bo'ladi bilamizki uni usti moli 1 litr suvda dissossiyaga uchragan bo'ladi va u yerda aniq bilamiz suvning tarkibida vodorod va OH ionlari mavjud ana endi natriy xlorni suvda eritdik natriy xlorni suvda erisak u avval dissossiyaga uchraydi ya'ni gidroliz boshqa narsa dissossiya boshqa narsa dissossiyaga uchrash degani bu ionlarga ajralish natriy xlorid tuzi ionlarga ajraladi qanaqa ionlar natriy ionlari hamda xlorid ionlari natriy kationi hamda xlorid anionlariga dissossiyaga uchrayapti ana endi natriy gidroksid nimaga o'zi kuchli natriy o'zida OH-ni tutib turishni istamaydi agar biz natriy gidroksidni eritmaga soladigan bo'lsak o'zidan OH-larni oson chiqarib yuborgani uchun eritmada muhit ishqoriy bo'ladi kuchli ishqor degani o'zidagi OH-larni oson qo'yib yuborgan degani va u OH-ni ohaşın o'zida tutib turishni istamaydi demak natriy o'ziga OH-ni biriktirishni istamaydi demak natriy OH bilan birikma hosil qilmayapti ana endi xlorid kislota kuchli kislotalar qatorida bor nimaga ki, xlorid kislota kuchli kislotani kuchini qayerdan bilamiz eritmaga ko'proq vodorod berishidan demak ki, xlorid kislota eritmaga ko'p vodorod berar ekan vodorodni o'zida tutib turishini istamaydi demak xlorid e, aniollari ham vodorod kationlarini o'ziga tortmaydi buning natijasida e, faqat kuchli elektrolitlar hosil bo'lib qoladi mana u yerda noelektrolit yoki kuchsiz elektrolit, elektrolit bo'lgan moddalar hosil bo'lish kerak deb aytdik lekin bu yerda ikkalasi ham elektrolit bo'lgan moddalar hosil bo'lib qolyapti shuning uchun bu kuchli asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchramaydi muhit esa neytral bo'lib qoladi chunki hash iyollari bilan oh iyollarning eritmadagi konsentratsiyalari o'zgarmasdan bir xilligicha turaveradi shuning uchun muhit neytral sifatida qaralishi kerak ana endi kuchli asos hamda kuchsiz kislota masalan natriy karbonat natriy kuchlilarni qatorida bor karbonat kislota kuchlilarni qatorida yo'q shuning uchun kuchli asos hamda kuchsiz kislotadan tashkil topgan tuz natriy karbonatni suvda eritib ko'ramiz bu yerda suv dissossiyaga uchraydi aniq tabiiy hol natriy karbonat ham dissossiyaga uchraydi natriy plus hamda karbonat anionlarini hosil qiladi ana endi bu yerda natriy yana o'ziga ohashni biriktirishni istamaydi ya'ni ohashlar turibdi eritmada karbonat bo'lsa kuchsiz kislota kuchsiz kislota degani vodorodni uncha unchaga chiqarib yubormaydi agar vodorod bo'lsa o'ziga biriktirib olib eritmadagi vodorod yo'llarini kamayishiga sabab bo'ladi mana shu karbonat o'ziga vodorodni biriktirib oladi va karbonat kislotaga aylanadi mana u yerda reaksiyasini yozib qo'ydim natriy gidroksid hamda karbonat kislota hosil bo'ladi bu shunchaki reaksiya yozib qo'yldi endi mana u natriy o'zidagi ohashni eritmaga oson qo'yib yuboradi karbonat kislota esa vodorodlarni osonlikcha chiqarmaydi shuning hisobiga eritmada ohash ionlari ko'payib ketadi chunki karbonat iyollari o'ziga vodorodlarni olib oldi eritmada natriy esa ohashni olmadi shuning uchun eritmaning ichida ohash ionlari ko'payib ketdi bu yerda muhit ishqoriy bo'ladi gidroliz turini biz anion bo'yicha gidrolizlandi deb aytishimiz kerak ko'pincha odamlar adashtirib qo'yadi ishqoriy muhit ekan demak natriy bo'yicha gidrolizga uchragan yani, natriy bu kationmi demak bu tuz kation, kation bo'yicha gidrolizga ekan yani, deb adashib qolishadi yo'q gidroliz sodir bo'lishiga sabab karbonat o'ziga vodorodlarni biriktirib olib ularni eritmaga qaytarib chiqarmaganligi natriy bo'lsa ohashga tegmadi natriy ishtirok etmadi bu yerda karbonat bo'lsa o'ziga vodorodlarni biriktirib eritmaning muhitini ham belgilab berdi reaksiya sodir bo'lishini ham belgilab berdi shuning uchun anion bo'yicha ya'ni karbonat bo'yicha gidrolizga uchraydi demak qaysi biri bo'lishidan qat'iy nazar gidroliz doim kuchsiz tomondan bo'ladi mana bu yerda yozib qo'ydik metal kuchsiz asos bo'lish kerak kislota qoldig'i kuchsiz kislota bo'lish kerak ana shu hollarda kuchsiz tomondan gidroliz amalga oshadi bu yerda kuchsiz kim karbonat karbonat nima anion demak anion bo'yicha gidrolizga uchragan endi bu gidroliz reaksiyasini tezlashtirish uchun nima qilish mumkin birinchisi kation emas anion ishtirok etayotganligi uchun anionni faoliyatini kuchaytirish uchun kislota qo'shishimiz mumkin ya'ni eritmaning muhiti qanaqa bo'lyapti ishqoriy muhitni biz unga teskari muhit qo'shsak gidroliz tezlashadi demak ishqoriy muhitga biz kislota qo'shishimiz kerak kislota qo'shsak tezlashadi suyultirsak suyultirsak vodorod va oqash yo'llari konsentratsiyasi ortadi va buning natijasida gidroliz tezlashadi vodorod voqash yo'llari ko'p bo'lsa gidroliz jarayoni ham o'z o'zidan tezlashadi shuning uchun suv qo'shish ya'ni suyultirish gidrolizni tezlatadi va haroratni oshirish haroratni oshirsak bilamizki tuzlarning eruvchanligi ortadi va eruvchanlik ortgani sari ularning dissosiyalanishi ham osonlashadi ionlar qancha ko'p bo'lsa gidroliz jarayoni ham shunchalik tezlashib ketadi demak anion bo'yicha gidrolizga uchraydigan kuchli asos va kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizini tezlashtirish uchun eritmaga kislota qo'shishimiz eritmani suyultirishimiz yoki haroratini oshirishimiz mumkin agar sizga kuchli asos va kuchsiz kislota tushunarli bo'lgan bo'lsa keyingi qismga o'tamiz kuchsiz asos hamda kuchli kislota ya'ni kuchsiz asos ruh kuchlilarni qatorida yo'q demak kuchsiz xlorid kuchlilarni qatorida bor demak kuchli kuchsiz hamda kuchlidan iborat bo'lgan tuzni gidrolizga uchratsak nima bo'ladi agar suv gidrolizga suv dissotsiyaga uchrasa H bilan OH hosil bo'ladi demak bu yerda eritma bor ruh xlorid eritmasi suv dissotsiyaga uchrab H va ohashlarni hosil qilgan A, ruh xlorid dissussiyaga uchrab ruh ikki ioni hamda xlorid anionlarini hosil qilgan xlorid anionlari vodorodni o'ziga biriktirib olmaydi ruh bo'lsa o'ziga ohashni tortib oladi reaksiyasini yozsak shunchaki ruh gidroksid bilan vodorod xlorid hosil bo'ldi deb ko'ramiz va eritmada mana bu kuchsiz elektrolit hosil bo'ldi demak bu yerda gidroliz amalga oshishini kim ta'minlab berdi ruh ta'minlab berdi ruh nima katyon kation qanday edi kuchsiz asosdan hosil bo'lgan edi yana kuchsizdan gidroliz jarayoni sodir bo'lyapti demak gidroliz kation bo'yicha sodir bo'ldi hamda e, eritma muhiti qanaqa bo'ldi eritmada og'ash iolarini ruh o'ziga biriktirib oldi og'ash iollarini ruh o'ziga biriktirib oldi vodorod iollarini xlorid esa o'ziga biriktirib olmadi natijada eritmaning ichida h plyus ionlari haliyam ko'p ohash iollari bo'lsa ruhga birikib qoldi shuning uchun eritma muhiti vodorod ko'pligi uchun kislotali muhit bo'ladi hamda bu gidroliz jarayonini tezlashtirish uchun mana unga teskari bo'lgan am ishni amalga oshirishimiz kerak ya'ni kim gidrolizni uh, amalga oshiryapti kationni amalga oshiryapti demak kation kim uh, ruh u uh, yerda ishqor qo'shish orqali biz gidrolizni uh, tezlashtirishimiz mumkin yoki <laughs> eritmani muhiti qanaqa kislotali unga teskari bo'lgan jarayonni teskari bo'lgan moddani qo'shishimiz kerak ishqor qo'shish orqali gidrolizni tezlashtiramiz suv qo'shib turib o'z uz o'zidan hash oqash yo'llarini ko'paytirish orqali ham tezlashtirish mumkin harorat oshirib turib buni ionlarga ya'ni dissotsiyaga uchrashini oshirish orqali ham gidroliz jarayonini tezlashtirishimiz mumkin ana -an endi darsimizning navbatdagi qismiga o'tamiz va bu yerda biz kuchsiz asos hamda kuchsiz kislota qoldiqlaridan tashkil topgan tuzlarni ko'rib chiqishimiz kerak bu yerda ammoniy karbonat misol sifatida olingan ammoniy kuchlilar qatorida yo'q karbonat ham kuchlilar qatorida yo'q ikkalasi ham demak kuchsiz demak ikkovi ham kuchsiz bo'lsa biz yuqorida ikkita holatda ko'rdikki kuchsiz tomonidan gidroliz sodir bo'layotgan edi chunki ammoniy ohashlarni bergisi kelmaydi shuning uchun u kuchsiz karbonat vodorodlarni bergisi kelmaydi shuning uchun karbonat kisada kuchsiz ikkovi ham kuchsiz bo'lgani uchun eritmaga tushishlari bilan ammoniy o'ziga ohashlarni biriktirib oladi karbonat bo'lsa o'ziga vodorodlarni biriktirib oladi va eritmada H ham yo'q OH ham yo'q ya'ni eritmaning muhiti hali ham neytralligicha qoladi gidrolizni kim amalga oshiryapti ham kation amalga oshiryapti ham anion amalga oshiryapti bu yerda reaksiyasini yozib qo'yganman tezlashtirish uchun nima qilish kerak suyultirish va haroratni oshirib gidroliz jarayonini tezlashtirishimiz mumkin mavzumizning asosiy nazariy qismlari shulardan iborat edi bu mavzuga doir testlar unchalik murakkab bo'lmaydi keling ba'zilarini ko'rib chiqamiz quyida berilgan tuzlardan qaysilari gidrolizga uchramaydi qachon gidrolizga uchramas edi qachonki kuchli asos hamda bu yerda ko'rdik kuchli asos harf qolib ketibdi kuchli asos hamda kuchli kislota qoldig'idan tashkil topgan tuzlar gidrolizga uchramas ekan a javobda kaliy nitrat hamda natriy xlorid turibdi kaliy nitratni ko'rib chiqamiz kaliy kuchlilar ichida bormi bor ekan ho'p nitrat kuchlilar ichida bormi nitrat kislota ham kuchli kislotalar qatorida bor shuning uchun kaliy nitrat tuzi gidrolizga uchramaydi deb olishimiz kerak natriy xlorid natriy kuchlilar qatorida bormi bor xlorid kislota kuchlilar qatorida bormi bor shuning uchun natriy xlorid tuzi ham gidrolizga uchramas ekan gidrolizga uchramaydigan tuzlar a javobnig o'zida berilib qolibdi shuning uchun a javobni olamiz endi b javobni ko'rib chiqmasak ham bo'ladi s va d javoblarni ham lekin b javobini keling ko'rib chiqamiz temir uch xlorid temir kuchlilar ichida bormi yo'q xlorid kuchsizlar kuchlilar ichida bor temir yo'q ekan shuning uchun temir bo'yicha gidrolizga uchraydi temir kuchsiz bo'lganligi uchun temir bo'yicha gidrolizga uchraydi temir nima o'zi bu yerda kation qism shuning uchun kation bo'yicha gidrolizga uchraydi mis sulfat A, sulfat kuchli kislotalar qatorida bor mis kuchli asoslar ichida yo'q shuning uchun bu ham kation bo'yicha uchraydi agar bizdan kation bo'yicha gidrolizga uchraydigan tuzlarni toping deganda b javobni olgan bo'lar edik ana endi xo'p, ikkinchisi qaysi tuzlar faqat anion bo'yicha gidrolizga uchraydi demak birinchisida de gidrolizga uchramaydiganini kendine so'ragan edi ana endi ikkinchisida faqat anion bo'yicha gidrolizga uchrasin deyapti yoki kation yoki anion emas faqat anion anion qism bu kislota qoldig'i qismi demak kislota qoldig'i qismi kuchsiz bo'lganlarini topishimiz kerak qachonki kislota qoldig'i qismi kuchsiz bo'lsa ana o'shanda u anion bo'yicha gidrolizga uchraydi kaliy sulfat sulfat kislota kuchlilar qatorida borligi uchun bu javobni olmaymiz nitrat kislota kuchlilar qatorida borligi uchun bu javobni ham chiqarib tashladik natriy nitrat nitrat kuchlilar ichida bor shuning uchun chiqarib tashladik bu javob o'z o'zidan o'chib ketdi ana endi nitrit kislota kalsiy nitrit kuchlilar qatorida yo'q shuning uchun uh, kalsiy nitritni olamiz endi natriy asetat bu yerda bilamiz modda organik kislotaning tuzi bo'lganligi uchun birinchi kislota ki, qoldig'i keyin natriy yozilib qolgan natriy atsetatda asetat kislota kuchlilarni qatorida yo'qligi uchun bu javobni ham olsak bo'ladi demak s javobni olishimiz kerak ekan ana endi uchinchi turdagi testlarimizda qaysi tuzlar faqat kation bo'yicha gidrolizga uchraydi bu yerda faqat anion edi ana endi faqat kation kation qism bu asosdan hosil bo'lgan demak kuchsiz asoslarning tuzlari bo'lishligi işte kerak a javobda ruh sulfat alлюмiний nitrat demak biz o'zi a javobni olib qo'ysak bo'ladi chunki ruh kuchsiz alyuminiy ham kuchsiz ikkovi ham bu yerda yo'q shuning uchun a javobni oldik b javobni nega olmaymiz kaliy kuchli bariy ham kuchli C javobni nega olmaymiz natriy kuchli kalsiy ham kuchli d javobni nega olmadik natriy kuchli kalsiy kuchli bo'lganligi uchun ana endi 4 turdagi testlarimiz qaysi tuzlar ham kation ham anion bo'yicha gidrolizga uchraydi ana endi ham kation ham anion bo'yicha gidrolizga uchraydigan tuzlarni topishimiz kerak demak buning uchun ikkala kation qism ham anion qism ham kuchsizlardan hosil bo'lishi kerak bu degani mana bu yerdagi hech qaysi modda 30 ning hosil bo'lishda ishtirok etmasligi kerak alyuminiy nitrat nitrat borligi uchun o'chib ketdi Ruh sulfat sulfat borligi uchun o'chib ketdi kaliy sulfat ikkovi ham kuchli gidrolizga uchramaydi Bari nitrat ikkalasi ham kuchli gidrolizga uchramaydi ammoniy asetat ammoniy yo'q bu yerda asetat bu yerda yo'q demak ammoniy asetat olindi alyiuminiy sulfit alyuminiy bu yerda yo'q sulfat sulfit kislota bu yerda yo'q shuning uchun s javobni olsak bo'ladi ana endi d javobga qaraydigan bo'lsak d javobda natriy asetat hamda kalsiy nitritlar berilgan natriy kuchli kalsiy kuchli bo'lganligi uchun bu javoblar ham chiqarib tashlandi ana endi beshinchi turdagi testlarimiz qaysi faktorlar yordamida natriy asetat gidrolizini kuchaytirish mumkin demak qaysi faktorlar natriy formulasini yozib oldim kation kuchli anion kuchsiz demak kuchli asos kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuz ekan birinchisida natriy OH qo'shish ya'ni natriy gidroksid qo'shish orqali bu reaksiyani tezlashtirish mumkinmi mü? keling natriy asetat tuzini ko'rib chiqaylik qaysi biriga kiradi dedik kuchli asos hamda kuchsiz kislota kuchli asos hamda kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzni tezlashtirish uchun mana eritmaga kislota qo'shish kerak chunki u anion bo'yicha gidrolizga uchraydi kislota qo'shishimiz kerak natriy oh bu asos shuning uchun degan javobimiz chopildi ikkinchisi eritmani suyultirish hammasida bor edi eritmani suyultirish orqali gidrolizni tezlashtirish mumkin demak ikkinchi javobni olamiz hash xlor qo'shish kislota qo'shish bu yerda bor shuning uchun hash xlor qo'shishni olamiz eritmani sovutish eritmani sovutsak suvning yollariga ajralishi ham yoki bo'lmasa tuzning yo'llarga ajralishi ham sekinlashadi shuning uchun bu javob ham chopildi bizda ikki va uch degan javoblar ya'ni eritmani suyultirish va xlorid kislota qo'shish orqali biz natriy asetat tuzining gidroliz reaksiyasini tezlashtirishimiz mumkin bo'ladi va kamdan kam bu mavzuda uchraydigan masalalardan biri xuddi dissosiyalanishga o'xshab gidrolizlanish darajasi degan tushuncha ham bor dissossiyalanish darajasi dissotsiyaga uchragan molekulalar sonining umumiy eritilgan molekulalar soniga nisbati edi xuddi shunaqa gidrolizlanish darajasi degan tushuncha ham bor u ka ham shunaqa alfa harfi bilan belgilanadi hamda gidrolizga uchragan molekulalar soni umumiy eritilgan molekulalar soniga bo'lish orqali topiladi demak besh yuz millilitr bir maarli alyuminiy sulfat eritmasida bir butun yuzda sakkiz ena kation hamda bir butun yuzda qirq to'rt ena anion borligi ma'lum bo'lsa tuzning gidrolizlanish darajasini toping ana endi bu savolni ko'rib chiqadigan bo'lsak alyuminiy sulfatni o'zi dissotsiyaga uchrasa alyuminiy ikkita hamda bitta sulf uchta sulfat hosil qiladi katta anionlarga nisbati bir 1 ga 1.5 bo'lishi kerak biz bu javobni ko'rib chiqadigan bo'lsak 1 ga bir 1.5 nisbatga bir to'g'ri kelmayapti demak agar qonun qoidasi bo'yicha faqat alyuminiy sulfat dissotsiyaga uchrash kerak bo'lsa bu, bu yerda mana bu ko'rsatilgan raqamlardagi yo'llar hosil bo'lmaydi unda boshqacha nisbatda hosil bo'lishi kerak bu yerda endi qanaqa jarayon sodir bo'ldi bu yerda dissessiyalanish bilan birgalikda gidroliz reaksiyasi ham birgalikda sodir bo'lgan alyuminiy sulfat gidrolizga uchrasa alyuminiy gidroksid cho'kmaga tushadi hamda sulfat kislota hosil bo'ladi reaksiya bo'yicha bir mol alyuminiy sulfatdan uch mol sulfat kislota hosil bo'ladi ana yani endi alyuminiy sulfatning o'zi ionlarga ajralsa aytdimki birga bir yarim nisbata ionlar hosil bo'ladi keling iks mol alyuminiy sulfat dissessiyaga uchragan deb olaylik shunda ikkita alyuminiy ionlar uch plyus hamda ikki minus ho'p bitta alyuminiy sulfatdan ikkita alyюминiy hosil bo'lyapti bitta alyuminiy sulfatdan uchta sulfat aionlari hosil bo'lyapti birga bir yarim nisbat i mo olganim uchun iksidan 2X hamda 3X iyonlar hosil bo'lyapti ana endi hosil bo'lgan sulfat kislota elektrolit modda bo'lganligi uchun u ham dissotsiyaga uchrab ketadi kuchli dissotsiyaga uchraydi sulfat kislota dissotsiyaga uchrab ikkita vodorod hamda bitta sulfat anionini hosil qiladi Ani ana endi bir mol sulfatdan ikkita vodorod hosil bo'lsa igrik molidan qancha ikki igri mol endi bir mol sulfatdan bir mol sulfat anioni hosil bo'lsa igrik moldan qancha igri mol ana endi eritmada qanaqa ionlar bor alyuminiy ionlari bor sulfat ionlari bor chunki gidroliz to'liq bormagan tuzlar erigan va dissosiyaga uchragan tuzlar bor alyuminий ionlari bor sulfat anionlari bor vodorod kationlari bor u qayerdan hosil bo'lgan sulfat kislota dissotsiyaga uchrashdan hosil bo'lgan hamda a, sulfat anionlari ya'na sulfat kislotadan hosil bo'lgani bor jami kationlar iyollar ikki x bu alyuminiy plyus ikki ri bu vodorod ikkalasini qo'shsak kationlar bir butun yuzdan sakkiz deyilgan endi anionlar uch x bu alyuminiy sulfatdan hosil bo'lgan sulfat anionlari y bu sulfat kislotadan hosil bo'lgan sulfat anionlari jamisi birgalikda uch x igini qo'shsak bir butun yuzdan qirq to'rt ena ekan ana endi men igrini topib oldim nimaga ksini topmadim menga hosil bo'lgan sulfat kislota kerak edi chunki hosil bo'lgan sulfat kislotani topsam qancha sulfat kislota gidroliz reaksiyasiga kirishganini topib turib ana shu gidrolizga uchragan sulfat Ə, molekulalar mol miqdorini umumiy moddada eritmadagi alyuminiy sulfat miqdoriga bo'lish orqali gidrolizlanish darajasini topishim mumkin bo'ladi demak y ikki y barobar nol butun yuzda o'n sakkiz igri barobar nol butun yuzda to'qqiz demak moddaning miqdorini topish uchun uning malyar konsentratsiyasini hajmiga ko'paytirish kerak malyar konsentratsiyasi bir hajmi 500 ml, uni -50 yarim litr deb olamiz birni yarimga ko'paytirsam yarim mol demak umumiy eritilgan alyuminiy sulfat miqdori yarim mol edi undan gidrolizga uchragani nol mol chiqyapti chunki nimaga 0.109 mol sulfat hosil bo'lsa biridan 3 hosil bo'lsa 0.109 dan qancha desak x 0.103 bo'ladi ana endi 0.103 ni umumiy eritilgan molekulalar alyuminiy sulfatlar soniga bo'lib turib yuzga ko'paytirsak olti foiz degan javob chiqadi demak hurmatli o'quvchilar biz ko'rishimiz kerak bo'lgan asosiy testlar va umumiy mavzu tushunchalari shulardan iborat edi agar mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa doskani daftaringizga ko'chirib misollarni ham ko'chirib oling va biz tashagan testlarni vaqtida ishlab vaqtida javoblarni menga yuborishga harakat qiling keyingi darslarda ko'rishguncha